Qizlar, eng zo'r yoshlikni qo'llab-quvvatlaydigan, qarilikni sekinlashtiradigan набор imiz kollagen va beauty blendimiz hisoblanadi. Agar siz har xil уход lar olayotgan bo'lsangiz, kosmetologlarga qatnayotgan bo'lsangiz, unchalik effekt ko'rmayotgan bo'lsangiz, sizga ichki taraflama go'zallikni qo'llab-quvvatlaydigan elementlar yetishmayapti. Aynan buni qoplash uchun kollagen va beauty blendimizni men taklif etaman. Kollagen oqsilli va peptidli bo'lgani uchun teringizni juda ham yaxshi elastikligini oshirib beradi, ajinlarni bartaraf qilib beradi. Beauty blend esa, qizlar, shunaqa zo'r narsaki, faqat teringiz uchun ishlab beradigan narsa. Teringizni yorqinlashtirishda, ajinlarni ketkazib berishda bu ikkalasini ichsangiz ikki baravar ta'siri ko'proq bo'ladi. Effekti ham juda ham tez bilinadi. Kollagen nafaqat teri uchun, balki suyaklar, tirnoq, tish va sochlar uchun judayam foydali.